Voy singlim, muncha chiroyli ro'molingiz. Voy Nechi otajon, pul? Ushbu ro'mollarimiz atigi 15 mingdan, 15 mingdan mana shunaqa asalgina katta bo'lib turadigan zo'r ro'mollarimiz keldi, opajon. Ko'ryapsizlar, endi man sizlarga hozir bularni расцветка larini ko'rsatib o'taman. Xohlasanglar, shunaqa Dior brendli, xohlasanglar, mana shunaqa har xil gullada keldi, opalar. Atigi 15 mingdan shunaqa katta katta kenglikda 120 ga 120 ro'mollarimiz keldi. Materiali toza HB. Ayni o'zinglarga yozgi kunlarda mazza qilib o'raydigan mana bu расцветка ligi nima deysizlar, opajonlar? 15 mingdan shunaqa asal ro'mollarimizni hayit скидка larimizga qo'yishni boshladik. Mana bu расцветка ni qaranglar, qizilga qorani sevadigan opalarimiz uchun shoshilmasanglar bo'lmaydi. Atigi 15 mingdan shunaqa zo'r zo'r ro'mollarni Dilnoza brenddan topsanglar bo'ladi. Kelinglar, shaxsan o'zim hammanglarni kutib.